Qarz berganman, lekin orada tilxat yo'q. Bunday holatda nima qilishim kerak? Qarz va pulni bermayapti. Diqqat qiling, ushbu holatda siz birinchi navbatda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga, ya'ni ichki ishlar organiga murojaat qilishingiz lozim. Va bu jarayonda har ikkala tomon ham chaqirtirilib, tushuntirish xatlari olinib, agar ushbu holatda haqiqatdan ham jinoyat alomatlari bo'ladigan bo'lsa va bu holatda qarzdor shaxsning harakatlarida sizning ishonchingizni suiiste'mol qilish, sizni aldash va boshqa shu kabi holatlar kuzatiladigan bo'lsa, jinoyat ishi qo'zg'atilgan holatda sizga pullaringizni qaytarish choralari ko'riladi. Bunday holatda jinoyat ishi qo'zg'atilmaydi va sizga fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga murojaat qilish tartibi tushuntiriladi. Va xuddi shu jarayonda siz qarzdorning ichki ishlar organiga bergan tushuntirish xati asosida fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga murojaat qilib, qarzingizni undirish choralarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi.